بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. Hurmatli musulmon birodarlarim, Alloh subhanahu va taolo sizlardan rozi bo'lsin. Amin ya robbil alamin. Va robbimizga hamd sanolar bo'lsin bizni shunday muborak kunlarga yetkazganiga va sevimli payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga salovatlar bo'lsin. Sallallohu alayhi va sallam. Bugungi meni mavzuim inshaalloh biiznillah ota-onalar o'tib ketgandan keyin sizga biz qanday yaxshiligimiz ularga yetib boradi ajri. Va bitta musulmon birodarim shunday savol berdi: "Mani ota-onam vafot etganlar. Alloh rahmat qilsin. Men qanday sadaqa qilsam, qanday yaxshilik qilsam ota-onamga yetib boradi?" deb shuna yozishdi. Subhanalloh. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, agar inson vafot etsa, uni 3 ta amali uni amallari to'xtaydi. Magaramki 3 ta amali unga qiyomatgacha ajr yetib boradi. Qaysi amallari? As-sadaqa jariya va solih farzandi va ilmi. Ilm shariat ilmi o'qigan bo'lsa. Subhanalloh. Endi mana shu hadisni sizlarga sharhlab bermoqchiman. Sadaqa jariyaga nima kiradi? Agar sizlarda ota-onalaring tiriklik vaqtida o'zlarini pullariga bironta masjidni qurib ketgan bo'lsa yo bironta mahallaga suv qo'yib ketgan bo'lsa, suv ochib ketgan bo'lsa yo biron kasalxona ochib ketgan bo'lsa, subhanalloh, mana shu sadaqa jariyaga kiradi. Subhanalloh, ular o'tib ketgan bo'lsa ham mana shu ajri masjiddagi qurilgan ajri va subhanalloh qaysi mahallaga suv ochgan bo'lsa mana shu qiyomatgacha ajri yetib boradi biiznillah. Solih farzand ikkinchisi, o'sha ota-onadan solih farzand quladi. Farzandlari ota-onalarga duo qilishligi. Qanaqa duo? Yo Rabbim, subhanalloh, otamni mag'firat qilgin. Allohim onamni mag'firat qilgin. Allohim qabrlarini nurli qilgin. Qabrlarini Allohim tor qilmagin, keng qilgin. Allohim, o'zing albatta g'ofur rohimsan va kechirguvchi zotsan. Otamni kechirgin, onamni kechirgin. Mana shuni duo qiladi. Mana shu solih farzandni duosi boradi. Va subhanalloh, uchinchisi, ilm o'qigan bo'lsa shariatdan. Biroq kimga ilmni qoldirib ketgan bo'lsa, o'sha ilmidan odamlar foydalanadi. Masalan, Imom Buxoriy rahimalloh hadis olimi bo'lganlar. Hadis olimi qancha kitoblarda sahih payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamda sahih kitoblarini yiqqanlar, hadislarini. Mana u kishi vafot etdilar, lekin ana shunday sadaqa jariya bo'lib boradi u kishiga. Hozirgacha u kishini sahih hadislarini o'qib keladi yer yuzidagi musulmonlar. O'shaning uchun musulmon birodarlarim, kimda otasi kimga ilm o'rgatib ketgan bo'lsa, yobronta kitob yozib ketgan bo'lsa bir shariatdan, ana shunday sadaqa jariyasi boradi. Subhanalloh, musulmon birodarlarim. Mana biz o'zimizni qabrga qo'yib ko'raylik. Biz nimaga muhtoj bo'lamiz? Albatta duoga muhtoj bo'lamiz. Hozir kimlarga ham ota-onasi o'tgan, Alloh rahmat qilsin, bular qatorida men ham ota-onam o'tib ketgan. Kimlar aytadiki, biz sizga havasimiz keladi. Sizlar menga havaslaring kelsa, men kimda ota-onasi tirik bo'lsa, men ularga havas qilaman. Sizlardan boy inson yo'q. Kimda ota-onasi tirik bo'lsa, ular boy bo'ladi. Subhanalloh. Musulmon birodarlarim, vaqtimizda kinolarga yarim soat vaqt ketadi. 1 soat vaqt ketadi. Lekin subhanalloh, bo'lmagur narsalarga vaqtlaringni o'tkazirasanlar. Uzr, lekin qabrdagi yotgan ota-onalaringga 1 soat egda tursin, 10 minut vaqt ajratamizmi? 10 minut, 5 minut vaqt ajratamizmi? Subhanalloh, qabrdagi yotgan ota-onalar, ular bizni duolarimizga muhtoj. Subhanalloh, qanday kimda otasi
benamoz o'tib ketgandir, Alloh rahmat qilsin. Kimda onasi qabristonga borib, yo uyda, yo namozdan keyin duo qilsa, hozirgi muborak kunlarda subhanalloh qo'llarimizni qiblaga qo'yib, yuzimizni qiblaga qo'yib Allohdan so'rasak, Allohim dadamni mag'firat qilgin. Allohim onamni mag'firat qilgin. Allohim onam bizni 9 oy ko'tardi. Allohim bizni tarbiya qildi. Allohim Parvardigorim onamni mag'firat qilgin. Albatta sen G'ofur Rohimsan. Dadamni mag'firat qilgin. Allohim qabr azob bermagin. Qabrlari nurlik bo'lsin ya Robbil alamin. Allohim Parvardigorim duolarimizni ijobat etgin. Allohim Allohim mana shu qabrda yotganlarni biz suriyotimiz. Allohim mag'firat qilgin. Mana shu yerda o'qisak subhanalloh bu ne'matga nima yetsin subhanalloh. Ertaga biz o'tsak bizni farzandlarimiz bizga shunday duo qiladi subhanalloh. Hech kim bilmaydi qabrda kimda ota-onasi qanaqa ahvolda yotibdi, hech kim bilmaydi. Duo qilinglar subhanalloh. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamning yoniga bir sahoba kelib, ya rasululloh kimga yaxshilik qilay deganda payg'ambarimiz shunday javob berdilar: 3 marta onangga, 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 keyin otangga. Subhanalloh. Bu onamizni tirikligida shunaqa yaxshilik qilish kerak ekan. Onamiz o'tgandan keyinsiga ham ularga biz duo qilishimiz kerak. Onamizga, otamizga subhanalloh. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamning bir sahoba kelib yana: "Yo Rasululloh, onam to'satdan vafot etdilar. Men yaxshilik qila olmadim. Nima qilsam yaxshilik yetib boradi onamga?" deganda payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam aytdiki: "Yaxshi sadaqa qilgin" dedi. Nima sadaqa qilay deb hayron qoldi. Suv chiqarasanmi? Lekin u sahoba subhanalloh eng katta bog'ini, bo'stonini hadiya qilgan ekan onasini nomidan. Subhanalloh. Qaraylar sahobalar qanaqa bo'lgan. Subhanalloh. Musulmon birodarim, agar kimda ota-onasi sadaqa jari qilib ketmagan bo'lsa, kimda ota-onasini sharoiti bo'lmagandir, vaqtida biron joyga pul bergani, yo masjid qurgani, subhanalloh, yo biron joyga suv ochtirgani, yo biron joyga kasalxona ochtirgani, yo maktabga, subhanalloh, agar pullaring bo'lsa, sharoitlaring bo'lsa, agar mana shu yaxshiliklaring ota-onalaringga yetib borsin, sizlarning qiyomatgacha mablag'laring bo'lsa, subhanalloh. Qaysi masjidda biron oynagiga puli yetmaydigandir, oynagini pulini beringlar. Bu sadaqa jariya bo'ladi. Onalaringni nomidan bersalaring. Qaysi mahallada suv yo'qdir, suvni o'tkazib bersalaring onalaringni nomidan yoki otalaringni nomidan inshaalloh qiyomatgacha ajri boradi. Qaysi mahallada yo'llar buzilgandir, qaysi bir tunda kasalxonalar yo'qdir, qayerga qandaqa sadaqa jariya qilsalaring Alloh uchun ota-onalaring nomidan bersalaring inshaalloh boradi. Subhanalloh. Musulmon birodarlarim, Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Kimda ota-onasi tirik bo'lsa, Alloh undan ham umrlarni ziyoda qilsin. Ota-onalaringni hajga jo'natinglar. Ota-onalaringni tirikligida qadriga yetinglar. Pullaring bo'lganda pulga qiziqonmasdan otalaringni, onalaringni umraga va hajga jo'natinglar. Kim ota-onasini duosini olsa, vallohi lazim ko'karadi. Subhanalloh. Musulmon birodarlarim, kimda ota-onasi o'tib ketgan bo'lsa, Alloh rahmat qilsin. Amin ya robbil alamin. Hech kimda ota-onasi yosh o'tmasa, bu musibat. Subhanalloh. Har bitta narsa Alloh taolodan. O'tgan mu'minlarga Alloh rahmat qilsin. Amin ya robbil alamin. O'zimizdan chiroyli zurriyotlar qoldiraylik. Biz o'tib ketsak, biz arqamizdan duo qiladigan zurriyotlar haqimizda Alloh qilsin. Amin ya robbil alamin. Ajrataylik, ota-onamizga duo qilaylik. Har kun namozdan keyin qabristonga borganda duo qilaylik. Subhanalloh. Bu ham eng katta ne'mat. Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Hurmat bilan Baxtiyor Mukarramxon o'g'li, xos sizlarga.